Mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy iqtisodiy taraqqiyotining muhim qonuniy asosi fuqarolar huquq va manfaatlarining ishonchli kafolati bo'lgan konstitutsiyamiz qabul qilingan sana munosabati bilan joylarda turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday muloqotlarda asosiy qonunimizning mazmuni, undagi har bir moddaning mohiyati xususida atroflicha so'z yuritilmoqda. Bugun yurtimizda istiqomat qilayotgan turli millat va elatlar vakillari konstitutsiya va qonunlarda mustahkamlab qo'yilgan teng huquq va imkoniyatlardan foydalanib, jamiyat hayotining barcha sohalari rivojiga munosib hissa qo'shmoqda. Nukus shahridagi Berdax nomidagi Qoraqalpoq davlat musiqali akademik teatr binosida ushbu sanaga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirda uning har bir moddasi hayotimizda o'z aksini topayotganligi hamda milliy taraqqiyot yo'limizni belgilovchi qomusimiz deya alohida ta'kidlandi. Jamiyatimizning har bir jabhasida konstitutsiyaviy tamoyil va qoidalar asosida olib borilayotgan islohotlar izchil davom ettirilmoqda. Muhimi bu jarayonda fuqarolarimizning siyosiy ijtimoiy faolligi, ma'naviy huquqiy dunyoqarashi, yurtga daxldorlik hissi ham kuchayib boryapti. Konstitutsiyamiz minnatkash xalqimizning jasavi, o'quvi, bilim oluvi, ishlovi hamma huquqiy nizom bilan belgilab berilgan. Konstitutsiyamiz huquqiy demokratiyalik mamlakat tuzishda o'zining ulkan ahamiyatiga ega bo'lyapti. Atab o'tadigan bo'lsak, so'z erkinligi, din erkinligi, sondayoq xalqimizning abadan turmush yasovini keng yo'llar ochib beryapti. Bu konstitutsiyamizning tekarida biz yoshlarga degan juda ko'plagan imkoniyatlar yaratilgan. Atab o'tadigan bo'lsak, biz g'arizsiz elimizda tekar qilamiz konstitutsiyamizning orqasida. Ya'ni mening ham Mart o'g'lon mamlakatlik siyligini yersuman. Bu konstitutsiyamizdan bu yerda ulkan roli bor. Atab o'tadigan bo'lsak, mamlakatimizda yaratilib adirgan nizomlarning hammasi tekrorli nizom konstitutsiyamizga tekrorlanib qabullanadi. Bayram tadbirida so'zga chiqqanlar asosiy qonunimizning mazmun mohiyati, davlat boshqaruv tizimini tubdan takomillashtirish va isloh etishga qaratilgan islohotlar, qonun istiqbolligini ta'minlash hamda fuqarolarning huquqiy madaniyatini yuksaltirish masalalariga alohida to'xtaldilar. Aytish joizki, fuqarolarning huquq va erkinliklarini kafolatlashga qaratilgan konstitutsiyaviy normalar hayotimizga faol tatbiq etilmoqda. Tantanali marosimda ijro etilgan vatanni ona yurtni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, jozibali raqslar va sahna ko'rinishlari barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Bosh qomusimiz qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan Xorazm viloyat musiqali drama teatrida bayram dasturi bo'lib o'tdi. Konstitutsiya inson hayotida, jamiyatda adolat barqarorligini ta'minlashda ahamiyatlidir. Tadbirda so'zga chiqqanlar konstitutsiyamiz fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashda muhim yo'riqnoma, adolat mezonlarini buzilmasligi kafolati ekanligi haqida gapirdilar. San'atkorlarning kuy-qo'shiqlari barchaga bayramona kayfiyat baxsh etdi. Har bir fuqaroning taqdiri haqida gap ketadi. Oddiygina misol ta'lim olish deysizmi, saylov bilan bog'liq deysizmi, davlat va jamiyat boshqaruvida fuqarolar ishtiroki deysizmi, har bir bob, har bir modda bevosita inson omiliga qaratilgan. Insonni farovon yashashi, uning tinch, osoyishta yashashiga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, mamlakatimizning konstitutsiyasi nafaqat o'tmish, balki bugun va kelajagimizning asosiy tamal toshi va asosiy strategiyamizni belgilab berilgan muhim huquqiy hujjat deb hisoblayman. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan viloyatning barcha tumanlarida ta'lim muassasalari, korxona va tashkilotlarda bayram tadbirlari davom etmoqda. O'zbekiston konstitutsiyasi xalqimiz irodasi, ruhiyati, ijtimoiy ongi va madaniyatini o'zida aks ettirgan asosiy qonunimizdir. Bosh qomusimiz jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar yurtimiz fuqarolari tengligini kafolatlaydi. Sana munosabati bilan Jizzaxda tashkil etilgan tantanalarda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Unda konstitutsiyamizni har tomonlama o'rganishimiz va izchil amal qilishimiz, asosiy qonunimizda mujassam bo'lgan ajdodlarimizning umuminsoniy qadriyatlarini yoshlarimiz qalbiga singdirish lozimligi ta'kidlandi. Har yili konstitutsiya qabul qilinganligini bayram kuni sifatida nishonlash bu an'anaga aylangan. O'zbekistonda yashayotgan har bir inson, O'zbekistonga daxldor bo'lgan har bir insonning huquqlarini ifodalovchi va ularning kafolatlovchi bo'lgan eng asosiy hujjat konstitutsiya hisoblanadi. Har bir qonun yoki har qanday qonun osti hujjati konstitutsiya normalariga muvofiq bo'lishi kerak. Olib borilayotgan barcha islohotlar, barcha ishlar, barcha qabul qilinayotgan qonunchilik hujjatlari eng avvalo inson manfaatlarini ifodalaydi va ularning manfaatlari uchun xizmat qiladi.
در حقیقت این سونگی لرده آل بارلیاتکن برچه اصلاحاتلر انسان شهن و قدریگی قراتلگنه جماعتچیلک تماردن کنستیتوسیمزده بلگلنگن تمایلرنین عملدگی ایفادسی و حقوقی پایدوار صفتده بحالن مخته تنتنالی دستوردن ارنالگن وطننه آنه یورتنه اولوغلوچو کیو و قشکلر یقلگنلرگه بیرام کیفیتن اولاشده Гулистон шахридаги вилоят драма театр биносида бош қомусимиз қабул қилинганлигининг 29 йиллиги муносабати билан тантанали байрам тадбири ташкил этилди. Конституция кунига бағишланган тадбиримиз шу ёшлар билан, халқимизнинг вакиллари билан, ажойиб бир фаоллар билан ўтяпти-ки, мен шуларни сафида бўлганим жуда ҳам хурсандман. Адолат бор жойда, адолат бор жойда. Албатта бунёдкорлик бўлади. Адолат бор жойда Хама бір-бірні тен көрады, жамият фақат алға юрады. Инсан қадри үчін деген тамайлар хам аз конституциямызда жам олган. Жумладан білім алыш, бепул білім алыш, тиббий хизмат көрсатыш, түрлі миллат ва иллат вакилларнинг ахл ва инох яшашлиги. Барча-барча ўша инсон қадри учун хизмат қиладиган тамойиллар конституциямизда жо бўлган. Бемалол ғурурланиб айтишимиз керакки, бу конституция бугун мамлакатимизни эркин ва фаровон янада ривожланишида асосий омил бўлиб ҳисобланади. Вилоят санъат усталари, ёш хонандалар, опера ижрочилари, болалар мусиқа ва санъат мактаблари ўқувчилари томонидан давлат рамзларига бағишлаб тайёрланган концерт дастури ва жонли ижро барчага хуш кайфият бағишлади. Конституция байрамига бағишланган тантанали тадбирлар вилоятнинг барча ҳудудларида кўтаринки рухда давом этмоқда.